bironki moychilarni qarg'ishiga qolamiz. Agar sizda Tracker va Onyx avtomobili bo'lsa, shu paytgacha moyni noto'g'ri alishtirgansiz. Agar siz maxsus jihozdan foydalanmagan bo'lsangiz, tushuntiraman, Onyx va Tracker paddoni xuddi shunaqa ko'rinishga ega. Ko'rib turganingizdek, bolt uni eng tegi qismida joylashmagani hisobiga paddonda qanaqadir qismdagi moy hajmi qolib ketadi. Ayrim moychilar hozir aytishi mumkin, kompressorda havo ursa umuman moy qolmaydi-ku deb. O'shanaqa gap bo'lmasligi uchun kompressordan ham havo urib ko'ramiz. Hamma protsesslardan o'tib bo'lganimizdan keyin karterda moy qolmadi deganda ham o'sha maxsus jihozimiz bilan moy olishga harakat qilamiz. Shu qora chiqadi-yu. Hamma smaklari tegida yig'ilganda, to'g'rimi? Musurlari. Ko'rib turganingizdek, 100 mg ga yaqin moy chiqdi. Eng iflos joyidan, paddon eng tegidan, ya'ni cho'kmasidan chiqarib olgan moyimizni mana hozir sizlarga ko'rsatish uchun alohida idishga quyib olaman. Endi bo'lsa eng qiziq joyi, masalan, motoringizga yangi moy, toza moyni oldingiz, paddoningizda shunaqa iflos moydan qolib ketgan bo'lgandan keyin u moyni aralashtirdingiz zaminaga kelib. Ko'ryapsizlarmi? Moylar srazu nima bo'ldi? O'z xususiyatini yo'qotdi. Bu videoni Tracker va Onyxga jo'natib qo'yamiz. Ularning moyi qanaqa ekan? 4 litr moy quysam, uровень baland chiqadi deganlar uchun maxsus mana